Assalomu alaykum do'stlar. Damas avtomobillarda pavorotni yoqib burilasiz. Aynan payt yoqqaningizda boru, rulni qaytarganingizda ham boru, o'zi avtomatik tashlamay qoladi-yu. Shuning sababi va ikkinchi sababini aytib ketamiz. Bir tomonga pavorot yonadi, tabloda, ikkinchi tomonga yonmay qoladi. Shu haqida qisqacha bo'lsa ham ma'lumot beramiz akalar. Agar bizni YouTube kanali endi kuzatib bo'lsalaring, agar obuna bo'lib like bosib qo'ysanglar, xudo xolasa, agar qolgan videolarimizni ko'rsalaring, foydali ma'lumotlarimiz juda ko'p. Birinchi o'chiritda hozir bizda hamma narsa yechilgan, chunki sababi salon vtulkasi ketib qo'ygan ekan, shunga ochganmiz. Biroq bu avtomobil pulni hadya qilyapti. Rul ochilganda xuddi mana shu rulni shaxtasi deydi, yana kimlardir boshqa narsa deydi. O'zi bu umumiy qaytganda usullar tilida mana shu narsa vertolyot deyiladi. Bali, faran, danni, blижний, gabarit chiroqlar yonadi-yu. Xullas, mana rulni olib qo'yganmiz hozir. Mana shaxtdan bir tomonga o'ngga pavorot yoqqanmiz. Xuddi shu momentda mana rulda ikkita xuddi mana shunaqa chiqqan shoxchasi bo'ladi. Mana shu narsa xuddi mana shu yerga kelib, mana hozir sizga bitta ko'rsatamiz. Imkoniyat bo'lsa, mana ikkita shoxtacha sekin rul burgani mana qayta itarib beradi. Lekin buni o'ng tomonga burganlaringda, lekin narsa tashamaydi. Chunki sababi xuddi mana shu yerda mana ko'rasizlarmi? Mana bu narsani mana. Agar sizda qaysi bir tomonga pavorot tashlamayib turgan bo'lsa, mana mana shu yerda ko'rasizmi? Mana rulni o'zini shaxtasi bilan mana shu joyi bor. Sinib qolgan bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasam arqa tomonni ochsang, arqa tomonda o'zini platasi bo'ladi. Agar platani qaysidir paykalari ko'chib qolgan bo'lsa ham, xuddi shunaqa yo bir tomonga pavorot yonmaydi, ikkinchi tomonga yonaveradi akalar. Hozir sizlarga shu haqida bitta bo'lsa ham ma'lumot beramiz akalar. Mana to'rtta atverkali shurupni bo'shatib olamiz. Shurupni bo'shatib olganda keyin buni o'zi aslida bir tekshirib ko'rish kerak. Chunki sabab ochib turganda xuddi shunday muammoda mana kabeli bor. Hurmatli operatorlar, mana mana ko'rasizlar, bitta kabel bor. Mana shu kabelni ushlab ko'rish kerak. Agar kabel qiziyib turgan bo'lsa, bu mana sistemada yo'lda qaytadan zamekani bo'lishi mumkin. Sirazi vertolyotni almashib qo'yishga shoshilmaslik kerak o'zi aslida. Oslar ochib, orqa tomonda buni platalarini ham bitta ko'rsatib o'tamiz. Qayerda nima qilish kerakligini akalar. To'rtta shurupni bo'shatib olamiz va ozgina o'zimizga tortamiz. Kabel ozgina matdan chiqaramiz mana. Bo'ldi. Xuddi mana shu orqa tomonda ko'rasizlarmi? Ichkari tomonda platalar bo'ladi. Agar mashina to'rtta metr samarangiz bo'ladi. Atverkali shurpi o'shani bo'shatib olibdi, bir qator tekshirgan yaxshi. Agar orqa tomon paykalari ko'chib qolgan bo'lsa yoki bo'lmasa joydan ko'chib qolgan bo'lsa ham xuddi shunaqa muammolar bo'ladi akalarim. Iloji boricha sizlarga to'liqroq ma'lumotlar berdik degan umiddaman. Chunki aslida men o'zi kasbim haydovchi, lekin o'z bilimim bilan sizlarga ulashyapman akalarim. Joyingiz sog' bo'lsin, har doim tabassum tark etmasin. Bizni kuzatishda davom etinglar. Agar shu paytgacha obuna bo'lgan bo'lsangiz, obuna bo'lib, like bosib qo'yish esdan chiqmasin.